Yarashdi. Zo'r, a? Adasi, o'tkazib beraymi? Ishingni qil. Xo'p. O'zimiz o'tkazamiz, a? Hozir mana. 1, 2. Ana! Ana. Mana bo'ldi. Voy, baraka top, bolam, ey. Ochkingizni Rahmat. oling. Qanday o'g'lingiz bor, a? Ha. Siz o'tirib turing, Bo'pti, onam. xo'p. Men hozir. Bismillahir rohmanir rohim. Adasi, rostdan o'tkaza olmadingizmi hozir? Atiydan qildim. Nimaga unaqa qildingiz? Onam qarib qoptilar. Ko'ngillariga tegmasin deb qildim. Ko'zimni nuri sandirdilar. Hech tushunmas ekanman.